Sof savdo internet magazinidamiz. Semir turish uchun Jenshin mahsuloti, Samyunvan va Jenshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kg tabiiy holatda vest olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz 2 oyda soqolingiz 0 dan 50-60% gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari xassatini davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun Asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin sepkillarni ketkizish uchun, bo'y o'stirish uchun Izomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. Assalomu alaykum aziz muxlis. Rossiya va Ukraina yana asrlarni almashdi. Rossiya va Ukraina 95-95 formatida asr almashdi. Bu haqida Birlashgan Arab Amirliklari davlat axborot agentligi ma'lum qildi. Ba, Tashqi ishlar vazirligi bergan ma'lumotlariga ko'ra, Birlashgan Arab Amirliklari ayirboshlashda vositachi sifatida ishtirok etgan, ikki tomondan almashtiriladigan askarlar soni 190 kishini tashkil qilgan. Bu almashuv Ba vositachiligida joriy yil boshidan buyon ikki davlat o'rtasidagi 9-chi marta amalga oshirilgan tadbirdir. 2022 yilning dekabr oyida AQSh va Rossiya o'rtasida 2 nafar asir almashilgan. Rossiya Mudofa vazirligi ayni paytda Ukraina asirligidan qaytgan harbiylarga har tomonlama yordam ko'rsatilayotganini ma'lum qilgan. Hozirda barcha rossiyalik harbiy xizmatchilar Belarus hududida bo'lib, u yerda ularga zarur psixologik va tibbiy yordam ko'rsatmoqda. Shuningdek, qarindoshlari bilan bog'lanish imkoniyati yaratilmoqda, deyiladi xabarda. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy ham o'z sahifasida 95 nafar ukrainlik Rossiya asirligidan qaytganini tasdiqlagan. Uning so'zlariga ko'ra, asirlikdan ozod bo'lgan harbiy xizmatchilar Mariupol va Azovstal, Donbass, shuningdek Kiyev, Lugansk, Kharkov, Kherson va Chernigov viloyatlari himoyachilari bo'lgan. Shu bilan birga Ukraina Izmina inson huquqlari markazi ijtimoiy tarmoqida Kiyevga boshqa harbiy asirlardan tashqari ukrainlik huquq himoyachisi va jurnalist Maksim Butkevich ham ko'chirilganini yozib qoldirgan. Butkevich Donbass sudi tomonidan tinch aholiga shafqatsiz munosabatda bo'lish va qurolli to'qnashuvda taqiqlangan usullarni qo'llashda aybdor deb topilgan. Bundan tashqari jurnalist umumiy xavfli yo'l bilan 2 kishini o'ldirishga urinish va birovning mulkiga umumiy xavfli tarzda qasddan zarar yetkazishda ayblangan. Oqibatda Rossiya parast hokimiyat uni 13 yilga qattiq tartibli koloniyaga hukm qilgan. Jurnalistning fikricha bo'lib o'tgan almashuv doirasida jurnalist Viktoriya Roshina ham Rossiyadan Ukrainaga qaytishi kerak edi, ammo u asirlikda Rossiyadagi hibsxonada vafot etgan.